Farg'ona vodiysining so'lim go'shalaridan biri Uchko'prik tumani Bog'iboston mahallasida joylashgan Bog'i Abdurahmon ota fermer xo'jaligida ilk bor limon guli sayli bo'lib o'tdi. Mazkur sayl To'ronbank aksiyadorlik tijorat banki tashabbusi bilan Farg'ona viloyati va Uchko'prik tumani hokimligi hamda limonchilik uyushmasi hamkorligida tashkil etildi. Tadbirda limonchilik bilan shug'ullanayotgan 200 nafarga yaqin fermer, bog'bon va tadbirkorlar ishtirok etdi. Ko'rgazmali seminar tarzida o'tgan saylda mamlakatimizda ushbu sohaga ko'rsatilayotgan e'tibor va yaratilayotgan imkoniyatlar haqida atroflicha so'z yuritildi. Xususan, 2025-yil 2-aprel kuni qabul qilingan respublikada limonchilik sohasini qo'llab-quvvatlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi Vazirlar Mahkamasi qarorining mazmun-mohiyati ishtirokchilarga batafsil tushuntirildi. Farg'onada shunday o'tkir dehqonlarimiz bor, mana limonlarni hosil olishini qarang. Vodiyni iqlimi, vodiyni xalqini muomalasi, vodiyni xalqini dehqonchiligi albatta tasonni aytmasak bo'lmaydi. Farg'ona viloyatida respublikada bu tariximizda birinchi marta limon guli sayli festivali bo'lyapti. Bu ishlar albatta davlat rahbarimizni, hurmatli prezidentimizni boshlagan xayrli islohotlarni, inson qadrini ulug'lash va kambag'allikdan farovonlik sari shior ostida qilinayotgan xayrli amallarni bir bo'lagi deb aytsak bemalol bo'ladi. Endi bu yerda bizlar kabi ko'p yillik limon yetishtiruvchi tadbirkorlar, boshqa viloyatdagi yurtdoshlar, kasbdoshlarimizdan bir-birimizdan maslahat olamiz. Ko'p yillik tajribalar bilan o'rtoqlashamiz va o'sha endi sohaga kirib kelayotgan yosh dehqonlar bu yerda o'zlarini limonchilik sohasida ilk saboqlarini oladi va shu yerda birinchi qadamlarni tashlab ketadi deb o'ylaymiz. Shuningdek, ishtirokchilar Uchko'prik tumanidagi Qurbon Qashqar, Katta Qashqar va Tojik mahallalaridagi xonadonlarda ham bo'lib, amaliy limon yetishtirish jarayonlarini ko'zdan kechirishdi. Navoiy viloyatidan keldim, Karmana tumanidan. Mana shu limonchilikda yetishtirilayotgan hosildorlikni tajriba almashish maqsadida yana mahallaboy usulida limon ko'chatlarini ko'rdik. Ya'ni bularda kooperatsiya usulida limonchilik yetishtirish tashkil qilingan ekan. Karmana tumaniga borganda ham xonadonlarga kirib, mana shu yerda madaniyatini olib borib o'rgatmoqchiman. Limon guli sayli bu vatanimiz, xalqimiz, mehnatkash dehqonlarimiz va yorqin kelajagimizga bo'lgan chuqur muhabbatning ramzidir.